Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Sizlarga kotellarni bugun qator обзор qilish uchun o'tib ketamiz. Kotellarimizni yonish jarayoni 150 kvadratli kotelimiz. Верхний горение tepadan yonadi. Bu kotelimiz bo'lsa, нижний горение pastdan yonadigan kotelimiz. Kotelimizning yonayotgan holatlari. Ko'rishingiz mumkin. Tepadan kotellarni qator обзор ini qilib beramiz. 200 kvadratli kotellarimiz, tepadan yonadigan kotellarimiz верхний горение hisoblanadi. Pastlari труба to'qilgan, to'rtlik qalinliklarda bo'lgan. Ularni narxi 5,5 million so'm qilib beramiz. 250-300 kvadratli kotellarimiz. Bular o'z pastlariga труба to'qilgan, qalin, to'rtlik listlarda bo'lgan. 150 kvadratli kotellarimiz ham bor. 150 kvadratli kotellarimiz ham mavjud. 150 kvadratli kotellarimiz. O'tib ketamiz. Kotellarimiz jastinlari bor. Ular ham труба to'qilgan. Ular ham 4 ga 2,5 kotelimiz narxi 4,5 million so'm. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz mavjud. Kimga shunaqa kotellar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastki raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar.